O'zingni tez ovqat qilib ko'rsatma. Qo'lga tushding, Doshirak. Aybing bo'sh kaloriya va ichakni aldash. Bo'limda gaplashamiz. Meni shirinliging bilan chalg'itaman deb o'yladingmi? Qo'lga tushding. Qon shakarini oshirish ayblovi bilan hibsdasan. Senga gapiryapman, energetik. Aybing yurakni majburlash va asab tizimini ezish. Mashinaga o'tir. Qani, yura qol. Seni shakar bilan to'yintirganing yetar. Endi javob berasan. Joyingda tur. Aybing qon tomirlarini yopish va tanani sekin yemirish. Marra bizniki.